Sizlar mafiyami? Nima xizmat, akajonlar? Toshkentga доставка bor. Bo'ldi, hech qilamiz. Dori pori emasmi ish qilib? Pishak. Pishak? Buni ismi Barsik. Agar Toshkentga vaqtida borib bersang, 10 ming dollar beraman. Bo'ldi, давай, olib boraman, aka. Buni o'zi 50 ming dollar turadi. Nimaga, bu tillo tushadimi? Agar vaqtida olib borib bera olmasang, san tilla tushasan. Aya qara, faqat buni oldinga o'tirg'izib ketasan. Oldimga sal g'alati emasmi? Yonimga o'tirg'izsam nima edi? Ну, yoningda. Ha, oldi сиденька ga. Qani tursik, tursik. Hozir mushuk ekanda tursik, a? Barsik. Ha, Barsik, Barsik. Ke, jonim. Toshkent, uch kishi Toshkent. Короче, arslonlarim. Брат Toshkentga ketyapti. Типа klient bo'lib o'tirib olamizda, cho'lni o'rtasiga borgandan брат ni bosib, центр ni olamiz. Yes. Maydalab sotamiz. Menga qarasang, senga boshimni bunday qimirlatsam, hujumga o'tasan. Bosaman. Tushunarlimi? Bizning guruh, Mehri daryo o'g'rilar. Bizning shior. Layli, meni unut, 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 mayli. Ketdik. Qani, ketdik. Basharalaringga, sizlar nima bo'lgan basharalaringga? Biz крыша yopamiz, quyoshga yaqin-ku. Ha, qurilish, qurilish. Ha, qani, yo'limiz bexato bo'lsin. Barsikjon, sen qandaysan? Va, kelajak, kelajakda bu. Farzandingizmi bu? Jinnimisan? Mushuk bu pishak. Доставка bir akaniki. Onna. Yo, bo'lmaydi bu. Shuni deyish kerak edi. Ketdik. Kim bu opa? To'xtamang. Ya, to'xta bir minut. Assalomu alaykum. Va alaykum. Man uylayman, uyga yigitimni qiykaniz. Astag'firullah. Nima deyapsan? Tinchlikmi, nima gap? Toshkentgacha. Yo, singilcha, uzr, joy yo'q. A, mana joy bor-ku. A, bu Barsikni joyi, ko'rmayapsanmi? 500 dollar beraman, uylab ko'ring. Haydang, haydang. Oling, oling. Aka. Mabodo o'lib tirilmaganmisiz? Nima deyapsan sen boydan beri? Ha? Tavba qil. Yomonam o'lgan yigitimni ushqayapsiz-da. Ya, bechora o'lgan, o'lgan, o'lib ketdi. Ha, nima deyapsan sen mana? Aka, man сухарик qaydan olgansiz? Mazasi dahshat. Ya, mana jinnini qara, mana jinnini qara. Nimani yeyapsan sen? Сухарик, mana сухарик. Сухарик? Ha? Bu mushugimni ovqati-ku. Barsikni ovqati-ku. Mana uni ye, undan ko'ra, mana uni ye. Nima, qaysini?